Assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar. Barchamizga ma'lumki, muhtaram prezidentimizning 2021 yil 3-dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi 29-chi sonli farmonlari hamda mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 31-chi sonli qarorlari qabul qilindi. Mazkur qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida Termiz shahridagi mavjud 37 mahallada 107 nafar nomzod ro'yxati shakllantirildi va respublika komissiya a'zolari tomonidan suhbatdan o'tkazildi. Hamda ushbu mahallalarga joriy qilingan hokim yordamchisi lavozimiga tajribali nomzodlar tanlab olindi. Tanlab olingan hokim yordamchilari joriy yilning 10-yanvardan biriktirilgan mahallalarda o'z faoliyatini boshlashdi va bugungi kunga qadar ular tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan, har bir hokim yordamchilari tomonidan mahalladagi birma-bir xonadonlarga tashrif buyurgan holda so'rovnomalar o'tkazildi. So'rovnoma ma'lumotlariga ko'ra, shahardagi 37 mahallalarda 42200 ta xonadon, 53300 ta oila hamda 189630 nafar aholi istiqomat qilishi aniqlandi. O'tkazilgan xatlov natijalariga ko'ra, 42200 ta xonadonlarning ma'lumotlari respublika miqyosida keng foydalanilayotgan onlayn mahalla platformasiga rasmiylashtirildi. O'rganilgan xonadonlarning iqtisodiy, ijtimoiy ahvoli 4 toifaga ajratib olindi. Jumladan, birinchi toifaga 3600 nafar aholimiz, demak, umumiy aholining 8.5% iqtisodiy nochor, xonadonlar daromadi kam, ishsiz a'zolari bo'lgan, o'z ishini boshlashga qiziqishi katta, shuningdek, daromad topishga, kasb o'rganishga harakat qilayotgan xonadonlar aniqlandi. Ikkinchi toifaga 22300 ta, demak, umumiy aholimizning 52.9% o'rta, ya'ni doimiy daromadga ega, lekin qo'shimcha daromad topish istagi bor xonadonlar. 3-chi toifaga esa 2000 tasi, 4.8% ehtiyojmand, nogironligi bor va kasal oila a'zolari bo'lgan, boquvchisini yo'qotgan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj xonadonlar va nihoyat 4-tinchisi 14300 nafar, demak, umumiy aholimizning 33.8% namunali, iqtisodiy ahvoli yaxshi va o'ziga to'q xonadonlar ajratib olindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 20-dekabrdagi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish va aholi daromad manbayini kengaytirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 55-chi sonli qarorlariga asosan imtiyozli kreditlar yillik stavkasi 14% qilib belgilandi. Davlat rahbarining 2021 yil 23 avgustdagi Surxondaryo viloyatida qulay investitsiya muhitini yaratish, kichik biznes va oilaviy tadbirkorlikni rag'batlantirish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 52-28 sonli qarorlari doirasida bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida kredit mablag'lari kooperatsiya shaklida shahrimizdagi 7 ta mahalla tanlab olingan bo'lib, bunda 16 milliard 500 million so'm mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Mazkur qaror asosida Termiz shahridagi Pattakesar mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisining faoliyati o'rganilganda, ushbu hokim yordamchisi tavsiyasi bilan 7 ta xonadonga 140 dona asalari uyasi olib berilganligi hamda ushbu mahallada istiqomat qilayotgan fuqarolar Qurbonov Anvar va Avazov Abdurahmonlar bilan suhbatlashilganda o'z faoliyatida yiliga 2 marotaba asal olishi, har bir asalari uyasidan o'rtacha 15 kilogramdan asal olishi yoki yillik 40 million so'm daromadga ega bo'layotganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida ajratilgan kredit mablag'lari hisobidan 2,5 milliard so'm mahallalarimizda parrandachilik va issiqxona yo'nalishi bo'yicha istagi bor fuqarolarning, demak, ro'yxati shakllantirishlari amalga oshirildi. Shuningdek, Saxovat mahallasida bugungi kunda Abu Abdulaziz Fayz Termiz mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbarimiz tomonidan tashkil etilgan parrandachilik va quyonchilik yo'nalishi bo'yicha tadbirkorlik subyektining faoliyati to'liq yo'lga qo'yildi va fuqarolarga kredit asosida naslli parranda va quyon yetkazib berilmoqda. Bugungi kunda ushbu korxonaga qariyb 1000 bosh velikan, ya'ni ulkan quyonlari, 1750 bosh jaydari mahalliy quyon boqilayotgan bo'lsa, tez kunlarda quyonlarning soni qariyb 13 mingga yetkazilishi kutilyapti. Shular bilan birga 8500 bosh naslli tovuqlar hamda 17 ming boshga yaqin jo'jalarni yetishtirish
yo'lga qo'yilgan. Parvarishlanayotgan quyon va tovuq zotlari kooperatsiya qilish istagi bo'lgan aholiga yetkazib berilishi demak ko'zda tutilmoqda. Barcha hokim yordamchilari tomonidan yillik ishlab chiqilgan ish rejalari asosida ish tashkil etilib, kunlik aniqlangan muammo va takliflar bo'yicha amaldagi yo'l xaritasiga qo'shimcha bandlar kiritilib, ushbu masalalar yuzasidan chora-tadbirlar belgilanib, tizimli ishlar yo'lga qo'yilmoqda. İşga joylashtirish xususida hokim yordamchilarining tashabbuslari bilan joriy yilning 4 oy davomida 3719 ta fuqarolarimiz ishga joylashtirildi. Aholiga xizmat ko'rsatish tizimini mutlaq o'zgartirishimiz, fuqarolarimizga qulay shart-sharoitlar yaratishimiz hozirgi taraqqiy etgan zamon talabi desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Hozirgi kunda 1-chi chorak davomida hududiy loyihalar va xizmat ko'rsatish turlari hisobidan 650 dan ortiq ish o'rinlari yaratilishga erishildi. Muhtaram prezidentimizning 2022 yilni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb bejizga e'lon qilinmadilar. Bu esa mamlakatimizda inson qadri, uning manfaati hamesha yuqori o'rinda ekanligini yaqqol isbotidir. Qadrli hamshaharlar, sizlarni davlatimiz tomonidan aholimizning turmush sharoitini yanada yaxshilash, obod va farovon hayot kechirishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlardan har biringiz oqilona foydalangan holda amalga oshirayotgan islohotlarga o'z hissalaringizni qo'shishga chorlab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.